Tojikistonning Dushanbe shahridagi Akasharif Jo'raviy nomidagi Davlat filarmoniyasida Do'stlik oqshomi deb nomlangan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Mardon Mavlonov va Tojikistonlik san'atkor Ziyoviddin Nurzodiylar o'z san'atlarini Dushanbeliklarga namoyish etishdi. Tadbir avvalida so'zga chiqqanlar o'zbek va tojik xalqlari azaldan yonma-yon yashagani, qiyinchiliklarni birgalikda yengib o'tganini ta'kidlashdi. Shu kuni konsertda o'zbek va tojik tillarida vatan, ona zamin, do'stlik, qadriyatlar kabi mavzular da kuy-qo'shiqlar yangradi. Dastur asosida Do'stlik oqshomi madaniy tadbiri Tojikistonning Panjakent shahrida ham o'tkazildi. Konsert dasturi Samarqandning Dushanbe Navo va Tojikistonning Positive Production tashkilotlari bilan hamkorlikda uyushtirildi. Nusrat Odinayev, Samad Samadov, Sinor Ustamzodlarning tashabbuslari asosida o'tkazilayotgan tadbirlar kelajakda yanada ko'proq o'tkazilishiga kelishib olindi. Siz bilan aytganda, do'stlik oqshomi tobora mustahkamlanib borayotgan O'zbekiston va Tojikiston hamkorligi xalqlarimiz do'stligining yana bir ifodasi bo'ldi. Ichidan,